Xo'p, sani isming nima? Sani isming, what the nima bu? What? Qamol. Sani isming Qamolmi, biroq? Voy, Qamolmi? Xo'p. Unday bo'lsa, seni Qamol deb chaqiraman bugundan boshlab. Qamol. Hozir o'lasan. Tushundingmi? Tepaga qara. Menga qara. Xo'p, barakalla. Sen Otib tasha, hayvonlar! Otlaring! Zo'rsan. Xo'p, bu yoqqa chiq. Bu yoqqa chiq. Ha, kel. Kel, kel, kel. Mana, chiq, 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 chiq. Xo'p, barakalla. Bu yoqqa qara, bu yoqqa, bu yoqqa, bu yoqqa, e. Qara. Mana shu yerlarni bizlar, yo'q, mana shu yerlar emas. U mana tepada uy bor-ku, shuni ko'ryapsanmi? Bu yoqda basharang yo'q, ha, u yoqda, ha. U yoqda. Ha, shu yoqda. Shu uyni bir amallab bo'lsa ham нормальный uy qurishimiz kerak. Tushundingmi? Bachkavoy, tushundingmi? Tushundingmi deyapman. A, o'la, shunday tushunib yursa, desa, qani, unday bo'lsa ketdik. Tezroq borishimiz kerak. Xo'p, tezroq bo'larmikan? What the fuck? Yursangchi. Ha, o'la. Yo'q, yo'q. Qayoqqa ketyapsan? Yur, basharang. Xo'sh, mana bunday qilib chiq. Tushundingmi? What? Ha, mayli. Sen ortimdan yur. Kelasanmi? Kele, bo'lsang sen chiq tez-tez. What the fuck? Senday jetillarni odam ko'rsa nima keladi? G'azabi keladi, ha, o'lay. U yoqqa emas, u yoqqa emas, basharang oyog'im, u yoqqa, u yoqqa, ha, u yoqqa. Yur, yur, yur. Ha, shu yerga kirib tur, hozir men boraman. Kirsangchi. Kir. Ha, o'lay. Qani, men ham boryapman. Xo'p. Men mana bu yerda uxlayman. Sen esa nima qilasan? Senda yotoq bormi? Yotoq yo'qmi? What the fuck? Endi nima qilamiz? Yotoqni qayerdan olamiz? Ha, mayli. Boyagi yerdan yotoqni olasan. Tushundingmi? Olib kelasan yoki olib kelmaysan? Olib kelsa, olib kelasanmi? What? Olib kelmaysanmi? Hozir o'lasan yoki olib kelasan. Tushundingmi? Bor, olib kel. Bor, olib kel. Men seni mana bu yerda kuzatib turaman. Eshikda qarab turaman. Tura qol. Bor. Olib kel. A few moments later. Men seni anchadan beri kutib turibman. Sen kelaman deb eshikni ham ochib turibman. O, kel, kel. A, o'la, kelyapsanmi? O, let's go. Kela qol, kela qol. Kela qol. What? What the fuck? Bu yoqqa, bu yoqqa, bu yoqqa. What? Kirsangchi. Va, o'la, endi eshiklarni yopamiz. Yopila. Endi menga qara. Endi eshik. Endi mana shu yerga yotoq qo'yasan. Tushundingmi? Lekin biz birgalikda yotmaymiz. Sen uzoqda yotasan, men yonimda yotsang, men sen meni yonimda uxlasang, men seni Sen men bilan o'ynashyapsanmi? Boshqa yerga qo'y, bo'lmasa o'lasan. Hozir kelaman. Mana shu yerga qo'yasan yoki o'lasan. Shuning uchun yotoqni boshqa yerga qo'y. Ey, unaqa qilma. Ey, Kamol, unaqa xafa bo'lma. Ha mayli, bir kechaga meni yonimdan yotasan. Faqat bir kecha, tushundingmi? What? Nima qilyapsan o'zingcha? Undan ko'ra uxla. What the fuck? O'lay. Sen normal yotishni ham bilmasang, undasi o'l. Uxla. Bundaylar bilan juda ham nito'ti, bunaqa qaranglar. Turgalib turib uxlaydi. Basharamni buni o'ldirish kerakda. Ha mayli. Uxlay qol. Qarang, tashqariga. What? Kamol! Bugun nima qilamiz deymi? Bugun nima qilamiz desang, bugun sen burning haqida gaplashamiz. Nimaga seni burning katta? What? Sen meni urdingmi hozir? Basharim oyog'im. Ha mayli, hoziroq daraxt chopib kelasan. Qancha daraxt ko'p bo'lsang, shuncha uyda ko'proq yashaysan. Tushundingmi? Borib daraxt topib kel. What? Men senga daraxt topib kelyapman, hozir o'lasan. Daraxt topib kel. Daraxt deyapman, oson burun. Daraxt. Ha, bu normalniy narsa ham topolmaydimi deyman. Ha mayli. One eternity later. Uf, Kamolam kelmadi-yo. Shuncha daraxt chopyaptiman, nima bola? What the fuck? Boyatdan beri nima qilyapti ekan? Jonga tegdi, qachon keldi? Oh, what the fuck? Kamol, keldingmi? Daraxt chopib keldingmi? Qancha daraxt topding, ha? Qancha? Menimcha bir dasta. Nima bu endi? Daraxt chopmadingmi? Chopmadingmi rostdan? Basharang oyog'im. Daraxt chopmasang o'lasan. What? Nima bu? What the fuck? What? Yeah! Nima bu? What? Hey! Nima bu? What the fuck? What? Voy, nima narsa bu? What? Shuncha daraxt. What the fuck? Nimaga shuncha daraxt chopasan? O'lay. Shuncha daraxtni nima qilaman endi? What the fuck? Shuncha narsa ko'tingga tiqasanmi endi? Ol endi shuncha daraxtni. Ol. Ol, basharangga yo'q. Shuncha daraxt chopib keling, shartmidi? Yana nima qilasiz shuncha daraxtni? Basharangga yo'q. Shuncha daraxt olib keling. What the fuck? What the fuck? Nima qilmoqchisan, E, what? Nima qilmoqchisan? What the fuck? Shuncha daraxt tashlab, o. Ana endi seni ayamayman, tushundingmi? Endi bundan buyon men nima desam, shundoq qilasan. Agar bu ko'p bo'lsa, seni o'ldiraman. Endi shuncha narsa ko'tingga tiqqan ekansan. Bularni nima qilamiz endi? Qamol bo'lsang, qamol ekansan-da. Endi shuncha paxta bilan nima qilamiz? Qasr quramizmi? What the fuck? Shuncha daraxtlar bilan nima qilamiz endi? Shuncha daraxtimiz bor. Nimaga shunday musullarni tashlayverasan, basharing oyog'im? Nima demoqchisan endi bu bilan? Xo'p, uy quramiz. What the fuck? Sen birgalikda quramiz deb o'ylayapsanmi? O, man qurmayman, uy qurishni bilmayman. Shuning uchun bu uylarni senga topshiraman. Shuning uchun sen bularni hammasini sen qilasan. Tushundingmi? Hammasini sen qilasan. Men esa unchalik ko'p deb o'ylamayman. Shuning uchun menga mana shu ham yetadi. O'zing chopib keldingmi, o'zing tortasan jabrini. Tushundingmi? Endi mana yerga uy quramiz. Ha, o'sha yerga. What the fuck, nima qilyapsan? Yoki uy quradigan yer topolmayapsanmi? Ha, aytib turibman-ku, u yoqqa quramiz, u yoqqa qarayapsanmi? Ha, ana shu yoqqa. Ya. Sani uy qurging kelmayaptimi? A, ona daraxtni nimaga chopib kelding, basharang oyoq? Hozir o'sha yerga uy qurasan yoki o'lasan. Yo o'lim yoki uy qurish. Ha, shunday deyishingni bilardim. Ketdik, qani bo'lsam. Ha, o'lay. Ha, maylichi. Shoshma, shoshma. Birinchi qayiq yasab olaylik, qayiq, qayiq. Qayiqsiz ish bitmaydi. Hozir men verstak yasayman. Va verstakdan esa qayiq yasayman. Qayiqcha, qayiqcha, qayiqcha. Jamol, menimcha sen sig'maysan. Shuning uchun sen yayov ketaver. Hozirdanoq. Brat. Qamol deyapman senga, qamol, qamol. Endi sen oyog'im, yur. Opa, ana mana bu yerga qo'yamiz va suzamiz. Qarang, o'tir. O'tir, o'tir, o'tirsangchi, oppa. Shu yerda ham men deb tursammi? Ketdik qanaqa. Xo'p, normal yer topolmayapman-da. Mana shu yer atak normal-yu. Xo'p, mana shu yer menimcha normal deb o'ylayman. Qamol, kelyapsanmi? Ha, o'lay, bu yoqqa, bu yoqqa, bu yoqqa. Bu yoqqa, bu yoqqa, bu yoqqa, bu yoqqa, bu yoqqa. Ana. Endi mana shu yerga hoziroq uy qurasan. Yotoqlarni olib keldingmi? Rostdan olib kelmadingmi? Appa, endi shuncha yerdan qaytib borib, yotoqlarni sindirib kelish yaxshimi senga? Appa.